Sarvanoz? Sarvanoz! Dur! Telefonun jiringle yaptı. Hazır kalın. Dur seni Vay bunu hazır deb yotchini qarayla. Qara kim ekan? Bir mahalda. Assalomu alaykum o'rta boshliq. Va alaykum assalom. Sarvinoxon, to'ylar yaxshi o'tdimi? Rahmat, yaxshi. Qahramon ko'chasi 39-uyga tez yetib keling. Qotillik sodir etilgan. Xo'p, hozir yetib boraman. Yaxshi yetib keling. Ish boshlandi. Nima bo'pti o'zi, tinchlikmi? Azonlab qo'ng'iroq bo'lgandan keyin tinchlik bo'larmidi, xola? Necha bo'ldi soat o'zi? Ertalabki 5. Beşmi? Vay. Bo'lmasa, unda men opamni uyg'otay. A, kelin ham tursin. Uyoq-buyoqni supursin de. To'g'rimi? Hola, uxlasiz-chi. Supurishga ulgurar shu kelin. Qo'ysiz-chi. Kelinni kelinligi ham shu bilan-da. Opa, a turmaysizmi? Mana ikkita qichqirdi-ya. Keyin turib. Hovli ko'chalarni supurib, suv sepadigan vaqt ham bo'ldi-ku. Assalomu alaykum, chaqirtirishgan ekan. Marhabo, o'tiring. Endi qandoq qilaman? Keling, xola, tinchlikmi? Siz kimning oldiga kelyapsiz, xola? Shu yerga kirishim kerak. Qudasiman. To'xtab turing, xola, hozir so'rab chiqaman. Qo'lingizni qo'lga oling, tezda bilib chiqadi. Yig'lamang. O'zingizni bosib oling, xola. Qo'l bo'laman. Xola, kiraverishingiz mumkin. Marhamat. Kiring. Qo'yingiz qilmang. Kimdir o'sha oyoq ko'rinadi. Bo'lmasam, bitta oyoqni qirib ketarmidi? Voydod, sohiba bolaginam. Uni aybi nima edi? Tug'ilmagan go'dakni nima aybi bor edi? Qanaqa qilib odam bunchalik eshitmasligi mumkin? Butun oilani qirib tashlasa ham. Men bunga ishonmayman. Xudo xola, o'zingizni bosing. Tinchlaning. Madina yig'labdi-ku. Shuni ham eshitmaydimi odam? Qanaqa qilib odam shunchalik g'aflat bosib uxlashi mumkin? Voy, qanday ichdayman, qanday ichdayman. Tohirni jahl tezligini aytmaganda yomon odam emasdi. Ochig'i keyingi paytlarda o'zgarib qolgandi. Aniqroq ayta olasizmi? Endi pul ham odamni o'zgartiradi. Odamlar bilan munosabati boshqachamidi? Ya'ni o'zgarib qolganmidi ularga nisbatan? O'zgarganda qandoq? Odamda inson bo'lish kerak. O'zi bor yo'g'i kirakash-ku, muomalasini ko'rganingizda edi. 4 ta mashinani ijaraga berardi. Dumoqlanib ketganda oxirgi paytda. Yon qo'shnisi bo'lganim uchun ham istasam ham istamasam ham har kuni ko'rib turardim. Nechtasi xonadoniga jajal qilib kelardi. Oxirgi marta qachon ko'rdingiz Tohirni? Bilim, voy bilim. Allohim rahmat etsin. Sizlarga sabr bersin. Barchamizga sabr bersin. Ona jonim. Onora jonim. G'aflatda qoldik. Qizim. G'aflatda qoldik. Nevarangiz qayerda edi? Qudangizni aytishi bo'yicha u ichkaridan yig'lab chiqqanmish. Ko'rgilik ham bormidi bizga? Bizning uyimiz mana bu tomonda. O'g'lim uyi, o'g'lim uyi mana bu tomonda. Voy bolajona. Bolam, ota-onasi bilan birga yotgan bo'lgan. Aslida-chi, uni o'ldirishgan. Alloh sabr ber, o'zing sabr ber. Ota-onasini o'ldirishayotganda bola bechora uyqolib ketib. Keyin nima bo'lgan? Rosa yig'lagan. Davom et. Keyin uni birozi buzgan. Qoynoqoy, uni o'ldi deb o'ylashgan bo'lsa kerak.
Bir pasdan keyin Madina kızım uyanıp ketibdi. Biz uxlab yotdik. Birdan Madina dost solib yig'lab chiqdi. Qanaqadir ota-onasini boshiga, qanaqadir boshiga qora niqob kiygan, niqob kiygan odamlar kelib, ota-onamni o'ldirishdi dedi. Xudoyim. Niqob kiygan odamlar? Ular nech kishi bo'lishgan? Aytmadim. Kişi barışken bursa gerek. Bunu seni soramadım. Yine kandı okulamaz. Bolan bir çare Rosa korkak edeceğim. Seyif'ten nimalar uğurlayın. Bilasız mı? Benim yüreğim kesal. Kola gel. Kral be ba. O'zingizni qo'lga oling. Sevdan. Nimalar olib ketishganini bilmayman. O'zi nima borligini bilarmi deyman. Hech qachon Tohirjon bizga sevni ko'rsatmasa-da, unda nimalar borligini ham bilmayman. Bolta kimga tegishli? Shu ro'zg'orniki. Demak, o'zingizniki shundaymi? Ha. Odatda bolta qayerda turardi? Bolta narvonning tagida, tashqarida. Shuncha yillik ish tajribamdan juda ham ko'p marotaba guvoh bo'lganman. Jinoyatchilarga mana meni oldigandek, jinoyat quroli ham tayyor turgandek go'yo. Bo'shsiz. Keçiyiz mümkün. Aha, Rüstem aka xormang. Rüstem aka xormang. Rüstem aka. Xormang. Xormang. Ha, salomat bo'ling. Xo'sh. Barmoq izlari bir-biriga mos kelyaptimi? To'y yaxshi o'tdimi? Rahmat, yaxshi. O'chirishga ulgurmadim. O'zim ham uyalib ketyapman. Shoshgandan. Nima qildi? Nima sizni to'yga borishga haqqingiz yo'qmi? Haqqim ko'p bor, lekin buni mana bu boshiga tashvish tushgan odamlarga qanday qilib tushuntirasiz? Lekin yaxshi lak ekan. Rahmat. Kuyovim o'zi yomon bola emasdi. Lekin oxirgi paytlarda u to'g'risida har xil dashnomlar eshita boshladik. Nega? Aniqroq qilib aytganingizda nimaga shikoyat qilib kelishardi? Haligi kuyovim rahmatli Tohirjon odamlarga mashina ijaraga berardi. U bechara ham kirakashlikdan orttirgan 3-4 so'mini yig'ib eski mashinalarni sotib olardi. Uyoq-buyog'ini to'g'irlab odamlarga ijaraga berardi. O'sha ijaraga olgan odamlar biznikiga ham shikoyat qilib borishardi. Nima deb shikoyat qilishardi? Kuyovingizga ayting, insof bilan narxini kelishtirib bersin. Mashina eski-ku deyishardi. Tushunarli. Tohirjon o'sha odamlar bilan birosaga kelmadi. O'shalarni bittasi qasos olgan bo'lsa kerak-da. O'rtada meni qizim bilan tug'ilmagan nabiram qolib ketishdi. Mayli, sabr tilayman. Madina, yuziga niqob taqqan qanaqadir odamlar dadam bilan oyimni o'ldirib ketishdi deb yugurib keldi. Voy, o'lib qolay dedim. Nimalar deyapti, yomon tush ko'rdimi deb o'yladim. Keyin dadasi bilan chiqdik. Qarasak, Xalidaqa
Nevarasini qop taqqan odamlar dedimi yoki odam dedimi? Ular necha kishiligini biz aniqlashtirib olishimiz kerak. Niqob taqqan odamlar dedi. Qudangiz nima sababdan o'ch olishgan deyapti? Nima, o'g'lingizda u bu kimni xusumati bormi? Voy. Voy tovba. Bizda kimni xusumati bo'lishi mumkin? Bilmadim endi. Navbatdagi savol. O'g'lingizning seyfida nimalar bor edi? O'g'lingiz yosh topardi. U haqda kimdir bilganmi? Uni seyfida nima borligini biz bilmasdik. To'rtta mashinasi ijarada odamlarni qo'lda edi. Seyfida o'shalardan olgan pulni saqlab yurgan turdi. Ukam mashinalarni oyiga 300 dollardan berardi. Nima deb o'ylaysiz? Bu kimning qasosi bo'lishi mumkinmi? Kimning qasosi? Ijarachilarning-da. Ukam bergan mashinalardan birortasini olgan bo'lmasa agar, hech kim yangi mashinani ijaraga bermaydi. Tohirning mashinalarini hammasini ahvoli yaxshi edi. Shunaqa deng. İcara pulunu bu kez kaysi kunu olardı. Yani oyunu kaysi kunu da olup gelişerdi bollar. Her oyunu birinci senesinde olardı. Hop. Bugün 2. Avgust. Demek keçe turtta moşinanın pulunu taşıp geçişken. Şunaka mı? Ha, şunday. Bu haktı bu kim bilar mıydı bollardan? Bilmesem. Yakşı. Hop. Telefonda surat qo'ymanglar, mumkin emas. Qo'ying kerak emas. Hop, shunday. Ro'zg'orni hamma kam ko'stini Tohirjon bolam qilardi. Shuning uchun bolamning foydasiga hech qachon aralashmasdik. Bolajonimning xotini ham tug'ish kerak edi, qizim. Oğlum, to'yga tayyorgarlik ko'rayotgan edi. O'shaning uchun ozroq pul yig'ayotgan edi. Shundan xabarim bor edi. Ham o'g'lingizni, ham keliningizni ham o'ldirib ketishganiga qaraganda, balkim biror kimni o'g'lingizdan xusumati bo'lgandir. O'g'limda kimga xusumati bo'lishi mumkin? Bir bihozor o'zini ishini qilib yuradigan bola edi. Kaviga Madinani o'ldirishmoqchi bo'lgan padar la'natlar. Allohga bihadan shukr, tirik qolgan. Aytingchi, tunda hech qanday ovoz eshitmadingizmi? Yo'q. Hech qanday ovoz eshitmadim. Nevaris yig'lab chiqqanda soat necha edi? Balkim nahorgi to'rlarga yaqinlashmagandir. Mashina eski. Noinsofsan deb odamlar kelib janjal qilib ketishardi. Mashinalarini ijaraga berardi. Odamlar negadir 2-3 oy o'tar o'tmas mashinalarni janjal qilib tashlab ketishardi. Aynan. Nima deb janjal qilishardi? Qasdimni olaman, o'ldiraman, so'yaman debmi yoki pul oldi janjalama? Odamlar nimalarni gapirishmasdi bolam. Mayli aka, rahmat sizga. Mana bu narvon. Qayerga olib chiqadi? Tomga? Aytingchi, devorni u yoq tomonda ham uy bormi? Yo'q, u yoqda uy yo'q. O'zi nima uchun qo'yilgan u narvon? Molxonlarga pichan yig'ish uchun, mevalarni quritish uchun. Shuni ham bilmaysizmi? Asabiylashmang. Bilamiz. Ishimiz shunaqa. Aybga buyurmaysiz. Abduvali. Hala bay. Tomni tepasini ham bir tekshirib chiqish kerak. Ha, ko'rdim. Hozir o'sha yerdan tushyapman. Boshqa imorat bormi yoki yo'qmi? U tarafda bor.
Kani yürüyünce. Gelin. Meni yastık bilen dımaktırdı. Men nefes alarmay. Koyuldum. Vay canım bilen. Buldu uzumdu canım. Yüzünü kuraldiz mi? Yok. Yüzü de nakabı bar edi. Ay ablak. Ular ne çıkışıydı? Bitti uzaydı. Bu vezge ular iki kişi degan ekansiz. Men bir kişini ko'rdim. O'zimni jonim. Bola jonim o'zimni. Aytingchi, u ichidagi seyf kimniki edi? U dadamniki edi. Seyfning ichida nimalar borligini bilasizmi? Seyfning ichida dadam pullarini qo'yar edi va tilla taqinchoqlar bor edi. Tilla taqinchoqlar onangiznikimidi? Yo'q, onamning tilla taqinchoqlari boshqa yerda turardi. Uy jonim bilan meni. Dadi sefga nima qo'yishini ko'rib turarmidingiz? Aytingchi, sefda aynan qanday tillalar bor edi? Tilla taqinchoqlar, ziraklar bor edi. Dadam hech kimga ko'rsatmas edilar. Men yonida tursam indamas edilar. Jonim bilan. Menga qarang. Agar o'sha otay seyfda turgan tillalarni sizga ko'rsatsak, taniysizmi? Ha, taniyman. Demak, ko'rgansiz-a? Sizga hozir ko'rsatsak, aytib bera olasiz. Ha. Aylan ketdim bo'lib jonim meni. Mana shunaqangi ovqat tayyorlaydigan joylar ochilgani yaxshi bo'ldi-da. Yevropada o'qigan paytlarim esimga tushdi. Yevropada o'qiganmisiz? Nima bilmasmiding? Yo'q. O'qigan paytlarimda bilasanmi, hattoki ota-onamga yordam bo'lsin deb tunu kun ishlardim. Har xil ishlarni qilib ko'rdim. Xullas, tirichilik qilardim-da. Ertalab soat 7 da bo'lsa, nonushta qilib, yana o'qishga ketardim. Xullas, shunaqa davom etardim. Yevropada o'qigan bo'lsangiz, nima qilib militsiyada ishlab yuribsiz? Sizga savol mana. Men senga aytsam, mutaxassisligim shu bo'lgandan keyin ishlaymanda, to'g'rimi Sarnos? Fozilov, qo'shnilarni gapidan eshitgandek bo'lgandim. Marhumni menimcha ko'pchilik bilan munosabati yaxshi bo'lmagan ko'rinadi. Ha. Xo'p. Lekin ijarachilar unikida tez-tez almashib turgan. Marhumning seyfida nima borligini hech kim bilmagan ekan. Marhumning seyfida nima borligini qizidan boshqa hech kim bilmaydi. Qizini aytishicha, o'sha seyfda ancha miqdorda pullar bilan tilla buyumlar bo'lgan ekan. Demak, o'g'rilikka tushgan. Maqsad o'g'rilik bo'lgan. Seyfni kalitini topish olmagan. Keyin Tohir uyg'onib qolgan. Undan keyin xotin va qizi yig'lab uyg'onadi. Shu bilan hammasini birin-ketin. Yo'q. Maqsad o'g'rilik bo'lmagan. Qasos bo'lgan. Ekspert xulosasiga qaraganda, narvondan hamda tomdan oshib tushgan oyoq izlari bir-biriga juda ham to'g'ri kelyapti. Iya. Hovliga tushib, o'g'irlik qilgan odam narvonni qayerda turishini juda ham yaxshi biladigan odam bo'lishi mumkin. Bo'lgan odam qilgan buni. Tohir Ibodovdan norozi bo'lgan odamlar bir nechta bo'lgan. Buni oddiy misol, 3 oy ichida tez-tez almashib turgan ijrachilardan ham bilsa bo'ladi. Xulosa qiladigan ishlar ko'p. Ovqatlana qolinglar endi. Qaytgancha Sarnozga men to'layman. To'lab bo'lgandan keyin aytardingiz. Alo, Tohir aka tinchlikmi? Nega telefonga javob bermayapsiz, ey? Hozir uydamisiz? Mashinangizni olib beraman. Alo. Alo. Kelinoyi, sizmisiz? Tohir aka uydamilar? Jinoyat qidiruv bo'limidan katta tergovchi Ahmedova bo'laman. Siz o'zingiz kim bo'lasiz? Nima?
Yaxshimisiz opa? Nima gap, tinchlikmi? Tohir aka qayerdalar? Siz o'zingiz Tohir Ibodovga kim bo'lasiz? Menmi? Dilmurodman. Tohir akaning mashinasini ijaraga olib minaman. Mashinasini qaytarib bermoqchi edim. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Tohir Ibodov bugun o'z uyida o'ldirib ketilgan. Vafot etdi. Nima dedingiz? Tohir aka o'ldi? Siz bilan ko'rishib olishimiz kerak. Hozir qayerdasiz? Ancha vaqtgacha ishsiz edim. Xo'sh. Mashinasini ijaraga beradigan bitta odamni eshitdik. Keyin uni oldiga o'rtog'im Ravshan bilan birga bordik. Xullas, biz ikkalamiz galma-galdan haydab ijara pulini o'rtada to'lamoqchi edik. Menga farqi yo'q. 2 kishi haydaysizlarmi, 5 kishimi? Pulini bersalaring bo'ldi. O'zi qancha so'ramoqchisiz bu eski mashinaga? 600. 600? Oygami? Ha? Aka, 600 dollar juda ham qimmat, lekin ozgina kelishtiring, hech bo'lmasa 400 ing. Mashinaning holati yaxshi. 2012-yil toychoq. Duns, 1.6 motor. Yo aka, lekin mashinani yil eski birinchidan, keyin 600 juda ham qimmat. Agar ozgina kelishtirib 400 qilib bersangiz, o'zi 400 ham qimmat u aslida. Agar endi ukam yoqsa shu. Yoqmasa boshqa qidiringlar. Har kuni 5-10 ta odam so'rab keladi mashinani. Lekin yaxshilab o'ylab ko'r. Xo'p, nima qiladigan bo'ldinglar? Olasizlarmi, olmaysizlarmi? Hozir. Menga qara, mashina eski. Boshimiz ustidan chiqmasligi mumkin. Shuni ham o'zing uchun bilib ol. Farqi yo'q. Aka. Mana 200. Yana 400 berishlaring. Ha, bilaman. Qolgan 400ini keyinroq mashinaga ishonchnoma qilganingizdan keyin beramiz. Xo'p, mayli. Ishonchnoma ertaga beraman. Mashinani bugun olib ketishlaring mumkin. Yo'q, hozir olib ketsak bo'ladimi? Bo'ladi. Aka, mashinani holati qanday? Holati yaxshi, ukam. Endi kim senga hozir yangi mashinasini beradi, ukam? Mashina ham bir temir. Buziladi, tuzaladi. Hozircha mana yurib turibdi. Buzilsa ustiga ko'rsatasiz. Aka, o'sha ustiga ko'rsatganimizdan keyin baribir chiqim bo'ladi-yu. O'sha chiqimini kim ko'taradi, sizmi yo bizmi? Uka, men ham yo'lda yurgan odamman. 10 yildan beri halol ishlab taksida kira qilganman. Taksi kuniga necha pul topishini men bilaman. Xo'p. O'shani hisoblab, benzinni, buzilishini, boshqasini hisobga olib, insof bilan 600 dollar dedim ikkovinga. A, bu insof bilan. Insof bilan. Boshqalar 800 dollardan beryapti ikki kishiga. Qo'ysangiz-chi aka. Odamni kuldirmang, biz ham bilamiz. Borib boshqalarni ham surishtirdik. 800 dollar eski Nexiga hech kim bermadi. 400, 450 dollardan bir kishiga beryapti. Tushunyapsanmi? Ye. Eng arzoni menda mashinani. Shuning uchun minsan tuzatish o'zingdan. Hey. Menga qara, ukam. Ikkilanayotgan bo'lsang, maprina. Klientim juda ko'p. Xo'p, boshqa kim ko'ray? Aka, to'xtang. Shoshmang. Biz 2 kishi haydaymiz mashinani. Aytdim-ku, menga desa 10 kishi hayda. Pulni vaqtida olib kelib ber, bo'ldi. Aka, rozimiz. Kelish. Hamma boshqa. Darvozani och. Davom eting, Papiyev. Mashinani olganimdan buyon ochig'i qoyillatib minganim yo'q. Shu paytgacha 4 marta ta'mirlatdim. Tohir aka menga mashinani bergan paytda holati yaxshi edi deb bergandi-da. Keyinchi
Atigi bir iki marta qo'ng'iroq qilib bu narsani aytsam, ichini qo'qlamayapti. Men bilan janjallashib ketyapti. Ijara haqqini to'la olmayman. Ta'mirlaganim uchun mashina 2 hafta ustida yotdi. To'lashga esa pulim yo'q. Tohiribodov nima dedi? Ko'ndimi? Yo'q. Har oyning 1-chi sanasida pulni olib borib berishim kerak. Meni esa beradigan pulim yo'q. Shuning uchun bir kun oldin qo'ng'iroq qildim-da, ijara haqqini to'la olmayman dedim. U esa menga baqirib ketyapti. Keyinchi. Keyin men mashinani qaytarib beraman dedim. Tohir aka bo'lsa, ertaga gaplashamiz dedi-da, aloqani uzdi. Qaytib qo'ng'iroq qilsam ko'tarmayapti. Demak, siz kecha, ya'ni 1-avgust kuni Tohir Ibodov bilan ko'rishib, gaplashib olishingiz kerak edi. Gaplashdinglarmi? Yo'q. O'sha kuni uyga kelsam, kasalxonada yotgan amakim olamdan o'tib qolgan ekan. Shu bilan hammamiz u yoqqa ketdik. Kecha janoza deydim. Bugun gaplashib olish uchun Tohir akaga qo'ng'iroq qilgan edim. Demak, kecha janozada bo'lgansiz. Ha, shunaqa. Ayting-chi, u yerdan soat nechalarda uyga qaytdingiz? Kechki payt soat 22:00 larda onamni uyga olib keldim. Aniqmi? Ha, aniq. Balki soat 12 larda qaytgandirsiz. Yo'q. Aniq 22:00 da oyimni uyga olib keldim. Kim buni isbotlab beradi? Bemalol, so'rab ko'rishingiz mumkin. Biz surishtiramiz. Nabachi? Hozir u qayerda? Shu Ravshan bittasidan ijaraga boshqa mashina olib haydab yuribdi. Tohir akani mashinasi bor edi-yu. Xo'p, shuni topshirib yuborgandan keyin 3-4 kundan keyin boshqasi haydab yurganini ko'rgan ekan. Keyin shungami, rosa jahli chiqdi. Bugun chiqmadi. Tohir akan janozasiga ketgan bo'lsa kerak. Odilni mashinasini ilgari Ravshan ismli bir bola haydaganmi? Ha, ha, shunday. Ravshan nega qaytarib berdi mashinani? Sababini bilmaysizmi? Ravshan o'zi xohlamadi Tohir aka bilan ishlashni. Nega? Endi mashina juda eski edi. Ravshanning ko'p puli ketdi unga. Keyin ikkalasi pul masalasida kelisha olmadi. Pul masalasi deding? Tohir ijarachilarni tez-tez almashtirib turarmidi? Ha, mana shu yerdagi ko'pchilik kirachilar Tohir akaning mashinasini 2-3 oydan haydab chiqqan. Ha, shunaqa deng. Mashina eski deyapsiz. Uni ta'mirlash kimning bo'yniga edi? Kim bilsa o'shani bo'yniga. Yigitlarga alam qilgani shuda. O'lgan odam orqasidan gapirishmasu, lekin Tohir aka juda pishiq odam edi. Shunaqa deng. Aynan mana shu mashina mojarosi tufayli. Kimnidir Tohir akada husumati bormi? Ha, bilmasam endi. Tushunarli. Qarang, agar menda yana savollar tug'ilsa, sizga murojaat qilaman. Hozircha rahmat. Salomat. Xo'p, rahmat. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Ha, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yomon ish bo'pti. Kim qilgani noma'lummi? Aniqlashtiryapmiz. O'g'lingiz Ravshan ham bir muddat Tohirning mashinasini mingan ekan. Shunaqami? Yer olib borib yetkazmas uni qizim, lekin Tohir yaxshi odam emas edi. Nega? Har sharoitimizni ko'ra bila turib, o'sha Tohir deganingiz o'g'limga shallag'i chiqqan mashinasini bergan. Ravshan oğlum, mashinani olgan kuni yo'q. Tohirning uydan 5 km nariyoqqa borib buzilib yo'lda qolib ketgan. Ko'ryapsizmi qizim? Bu bola shunchalik pishiqdiki. Hozir o'g'lingiz qayerda? Yo'lda. Aniqmi? Aniq. Boshqa mashina olib minib yuribdi. Nega ikkilanyapsiz? Qizim, o'zingiz bir o'ylab ko'ring. Agar o'g'limning puli bo'lganida, birovni mashinasini ijaraga olib minib yurgan bo'larmidi?
Doğru. Oğlingiz kecha kechqurun qayerda edi? Uyda edi oğlum. Ertalab vaqtida chiqib ketgan. Ha. Tushunarli. Oğlingizning Tohir bilan munosabatlari qanday edi? Ey qizim. Yaxshi bo'larmidi? Albatta yomon. Tushunarli. O'g'lingiz kelishi bilan shahar ichki ishlar idorasiga borsin. Tayinlab aytib qo'ying. O bo'ladi qizim. Albatta aytaman. Narvondan chiqqanda ham, tushganda ham bir xil izlar bor. Oyoq kiyimning old qismi, uch qismi ham turibdi. Sekinroq. Nima? Sekinroq gapiraver deyman. Ha, xo'p. Xodimingizni qulog'i karmi deyman. Sal qulog'i og'irroq. Yaxshi mutaxassis bo'lmaganda allaqachon javobini berorgan bo'lardim. Tushunarli. A? Gapiraver, davom et. Xo'p. Endi qon izlariga kelsak. Qo'lqopdan foydalanganligi uchun barmoq izlari aniqlanmadi. Lekin kalitdagi va seyfdagi qon dog'lari marhumlarning qon guruhi bilan bir xil. Tushunarli. Jinoyat qurolidagi izlarni ham aniqlab bo'lmadimi? A? Jinoyat qurolidagi izlarni ham aniqlab bo'lmadimi deb so'rayapman. Jinoyat qurolidagi qon dog'lari marhumlarning qon guruhi bilan bir xil. Lekin jinoyat qurolida barmoq izlari ko'p. Qo'lqopdan foydalanganligi bois barmoq izlarini aniqlashning imkoni bo'lmadi. Umumiy xulosa hozircha shu. Bir qarashda narvon ko'zga tashlanmaydi. Uni aniq qayerda ekanligini bilish uchun bu xonadonga, bu hovliga tez-tez kirib, uni yaxshi biladigan inson bo'lishi kerak. Demoqchimanki, jinoyatchi bu xonadonga tez-tez kirib turgan. Tabiiyki, ijarachilar Tohir Ibodovga pulni berish uchun uni uyga kelishgan. Va hovli ichini ular juda yaxshi bilgan bo'lishi mumkin. Lekin yana bir narsaga ahamiyat bering. Jinoyatchi jinoyat qurol sifatida aynan shu xonadon egalarining buyumlaridan foydalanyapti. Bundan kelib chiqadiki, jinoyatchi bu uyda nima, qayerda turishini aniq bilyapti. Lekin maqsad o'g'irlik bo'lgan-ku. To'satdan Tohir hamda uning xotini uyg'onib qolgan bo'lsa, voqea qotillik bilan yakunlangan bo'lishi ham mumkin. Jabrlanuvchi Madina Sultonovani ko'rsatmasiga ko'ra, bu seyfda anchagina pul va ko'pgina tilla buyumlar saqlangan. Buni faqat u bilgan. Hatto oila a'zolari ham bilishmagan. Agar qizchadan tashqari yana boshqa odam bo'lsa-chi? Ya'ni? Ya'ni masalan, akasi. Hasan Ibodov bilan suhbat jarayonida u ukasining o'limidan unchalik joni kuyayotgani bilinmadi. Shukringizga qo'shilaman. Marhumning otasi va onasi o'g'illari Tohir Ibodovni hech kim bilan munosabati yomon bo'lmaganligini aytishdi. Lekin birinchi tergov natijalari buni inkor etyapti. Negadir hamona fikri Tohir Ibodov haqida bir xil. Tushunmayapman, biringiz akasidan, biringiz yana boshqasidan gumonlanyapsiz. O'g'irlab ketilgan tillalardan darak yo'qmi? Gumonlanuvchi Hasan Ibodovning tusmollarini o'rganib chiqaylik-chi. Biror natija chiqib qolar. Aha. Hammasi joyida. Mashinani olganimga 3-4 kun bo'ldi mendan oldin Ravshan mingan ekan. Odil. Mashina olinganda holati qanaqa edi buni? Ochig'ini aytaman, mashina juda eski. 2012-yil chiqqan. Mendan oldin mingan Ravshan to'liq remont qilgan ekan. Nega? Ba'zi bir sabablarga ko'ra Ravshan Tohir akaga shundoq qaytarib bergan ekan mashinani. Shunchaki qaytarib bermagandir. Hozirgina ba'zi bir sabablarga ko'ra deb nimani nazarda tutyapsiz? Haligi nima desam ekan. Endi rostmi yolg'onmi bilmayman. Tohir aka bilan Ravshan bir ayolni suzib tortishib qolishibdi. Nima? Ayol deysanmi? Xo'sh, davom etchi. Qanaqa ayol? Kim u ayol?
qayerda yashaydi? Odil, seni berayotgan ma'lumotlaring bizni jinoyatni ochishimiz uchun juda ham muhim. O'shaning uchun iltimos sendan, aniq-aniq gapir, keyin bor narsani gapir, xo'pmi?